Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Elektronika va mikroprotsessor texnikalari fanidan navbatdagi ma'ruzamiz mikroprotsessorlar sxema texnikasiga bag'ishlangan. Ma'ruzachi texnika fanlari doktori, dotsent Alimova Nodira Botirjonovna. Bugungi mashg'ulotimizda mikroprotsessorlar texnikasi, arifmetik asoslari va ma'lumotni kodlash haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Raqamli tizim va alfavit raqamli kodlar haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Mikroprotsessor so'zi mikro o'ta kichik, protsessor ya'ni jarayon so'zlaridan olingan bo'lib, berilganlar ustidan arifmetik va mantiqiy amallar bajaradigan dasturiy boshqariladigan qurilmaga aytiladi. Turli mikroprotsessorli texnika yaratishda bitta mikroprotsessor yetarli bo'lmasligi mumkin. Ixtiyoriy mikroprotsessor tizim dasturlar, berilganlar va berilganlarni qayta ishlash natijalari, ma'lumotlarni kiritish, chiqarish vositalari, boshqaruv obyektlari va qayta ishlash natijalarini aks ettiruvchi vositalar o'rtasida aloqa bog'lash kabi vositalardan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Shu darsimizda mikrokontrollerga ham ta'rif berib ketamiz. U mikrokompyuter bo'lib, uncha katta bo'lmagan hisoblash resurslari va hisoblashlarni bajarish emas, balki turli qurilmalarni mantiqiy boshqarish kabi jarayonlarni bajarishga mo'ljallangan, soddalashtirilgan buyruqlar tizimiga ega qurilmaga aytiladi. Kontroller so'zi mazkur qurilma turli murakkablik va ustuvorlikka ega bo'lgan nazorat va boshqaruv amalini bajarishga mo'ljallanganligini aks ettiradi. Bu kompyuterlardan, mikroprotsessorlardan farqli ravishda cheklangan doiradagi amallarni bajarishga mo'ljallanadi. Deylik, issiqxonalardagi ob-havo yoki bosimni nazorat qilib turadigan qurilma yoki bo'lmasam o'sha uyingizdagi kiradigan mashinadagi faqat shu yuvish jarayoniga taalluqli bo'lgan cheklangan doiradagi kam hajmdagi amallarni bajarishga mo'ljallangan qurilmaga mikrokontroller deyiladi. Mikroprotsessor tuzilmasi deganda apparat vositalar va ular orasidagi aloqalar tushuniladi. Apparat vositalar deganda bu mikroprotsessor qurilmalari va boshqa ko'rinishdagi katta integral sxemalardagi elektron sxemalar tushuniladi. Protsessor tuzilmalari hozirgi kunda turlicha tashkil etilishi mumkin. Shulardan akkumulyatorli, umumiy maqsadlarga mo'ljallangan registrli yoki stek xotirali bloklarni sanab o'tish mumkin. Quyidagi slaydda mikroprotsessor tuzilmasini akkumulyatorli tashkil etish sxemasi keltirilgan bo'lib, u o'z navbatida asosiy tarkibiy qism akkumulyator, arifmetik mantiqiy qurilma, holatlar registri, boshqaruv qurilmasi, birinchi bufer registri, ikkinchi bufer registri va ma'lumotlar shinasidan tashkil topgan bo'lib, bu yerda bosh vazifani akkumulyator bajaradi. Barcha ma'lumotlar, oraliq natijalar hammasi akkumulyatorda boshqaruv qurilmasi bilan birgalikda akkumulyatorda qayd etiladi. Demak, boshqaruv qurilmasi navbatdagi bajarilishi kerak bo'lgan buyruq komandasini shakllantiradi. U o'z navbatida ma'lumotlar shinasidan kerakli ma'lumotlarni qabul qilib, uni arifmetik mantiqiy qurilmaga uzatib, ular ustidan yoki arifmetik yoki mantiqiy amallar bajarilib, natija ko'rsatilgan registrga joylanadi va o'sha paytdagi registrlar qanday holatda turganligi haqidagi ma'lumot yana boshqaruv qurilmasiga uzatiladi va barcha olingan natijalar yana akkumulyatorda qayd etiladi va har safar ishlashdan oldin akkumulyatorga murojaat etiladi. Keyingi slaydda ko'rsatilgan mikroprotsessor tuzilmasi asosan umumiy maqsadlarga mo'ljallangan registrlardan tashkil topgan bo'lib, ular alohida adres shinasi, ma'lumotlar shinasi va qayta ishlovchi qismdan tashkil topgan bo'lib, bu yerda demak adreslar buferi bor, dasturlar hisoblagichi bor, komandalarni deshifratori bor, buyruqlarni shakllantiruvchi qurilmaga mavjud. Ko'rib turganingizdek, u A va B shinidan kelayotgan ma'lumotlar ustidan turli arifmetik mantiqiy amallar bajariladi va ular yana har safar oraliq natijalar umumiy maqsadlarga mo'ljallangan registrlarga shakllanadi. O'sha yerda saqlanadi.
Endi shularning ichida eng maqbul varianti bo'lib, quyidagi kombinatsion turli mikroprotsessorli tizimni arxitekturasini keltirish mumkin. Ko'rib turganingizdek, bunda mikroprotsessorning asosiy qurilmasi boshqaruv qurilma, arifmetik mantiqiy qurilma va umumiy maqsadlarga mo'ljallangan registrlardan tashkil topgan. Ulardan sanab o'tishimiz mumkin: operantlar registri, adreslar registri, komandalar registri, bayroq registri, hisoblagich registri, komandalar hisoblagichi, umumiy maqsadlarga mo'ljallangan registr hamda stek xotiraga hisoblanadi. Bular mikroprotsessor tashkil etib, ko'rib turganingizdek, ular alohida ma'lumotlar, alohida adres va alohida boshqaruv shinalariga ega bo'lib, ular ikki tomonlama, ikki taraflama ma'lumot almashishga qodir bo'lib, asosiy ishni shakllantiruvchi boshqaruv qurilmasi hisoblanadi. U qaysi adresda joylashgan qanday operantlar ustidan qanday komandalar, ya'ni buyruqlarni bajarish kerakligini va natijani qaysi registrlarga qayd etish kerakligini shakllantiradi va shu bilan birga mana shu ko'rib turganingizdek barcha registrlar mazkur vaqt momentida qanday holatda, to'lganmi, to'lmaganmi, berkmi, ishchi holatdami, manbaga ulanganmi, manbadan uzilganmi holatini doim aks etib turadi. Va mos ravishda amallar arifmetik mantiqiy qurilmada bajarilib, natijalar yana ko'rsatilgan adreslarga yuklanadi. Demak, operant registrlarida bizada o'sha o'zgaruvchilar shaklanadi. Adres registrlarida shu o'zgaruvchilarning adreslari, manzillari ko'rsatilgan bo'ladi. Quyidagi registrda esa faqat buyruqlar joylangan bo'ladi. Quyidagida esa bayroq registri deyiladi. Demak, agar bir vaqtning o'zida bir nechta buyruq shakllanib qolsa, u ustuvorligiga qarab turib navbatma-navbat xizmat ko'rsatishni ta'minlaydi. Quyidagi registr bu hisoblagich bo'lib, o'sha qaysi komanda bajarib bo'lingan va navbatdagi qaysi komanda kelganligini ko'rib turadi. Umumiy maqsadlarga mo'ljallangan registr agar yuqorida aytib o'tilgan registrlarning joyi to'lib qolsa, vaqtincha ularni ham o'zida saqlab turish uchun keng tom ma'nodagi ma'lumotlar saqlash uchun mo'ljallangan qurilma hisoblanadi. Stek esa oxirgi kirgan birinchi chiqadi prinsipida ishlab, tezkor yaqin vaqt ichida kerak bo'ladigan ma'lumotlarni saqlash va tezkor chiqarib berish uchun mo'ljallangan xotiraning ma'lum qismi sanaladi. Bular hammasi mikroprotsessorni tashkil etadi. Mikroprotsessor bundan tashqari ma'lumotlarni kiritish, chiqarish qurilmalari bilan jihozlangan bo'lib, masalan, ma'lumotlarni kiritish qurilmasiga mikrofon, klaviatura, mishka, fleshka, fotoapparatlarni misol keltirish mumkin. Ma'lumotlarni chiqarish qurilmasiga esa printer yoki proyektor, kompyuterni monitori, ekrani yoki bo'lmasam dinamik kolonkalarni misol keltirish mumkin. Va o'z navbatida barcha qurilmalarni bir vaqtda sinxron ishlashini ta'minlash uchun albatta bizga taymer kerak bo'ladi. Bular o'z navbatida mikroprotsessor tarkibiga kirmaydi. Arifmetik mantiqiy amallar bajaradigan qurilma arifmetik mantiqiy qurilma hisoblanadi. Sodda amallar ketma-ketligi ko'rinishida ifodalangan masalalarni avtomatik ravishda yechish uchun berilganlarni, oraliq va olingan hisoblash natijalarini saqlashga hamda oddiy amallarni bajarish tartibi haqidagi ma'lumotlarni saqlashga imkon beruvchi qurilma talab etiladi. Bunday qurilma xotira deb ataladi. Barcha turdagi arifmetik mantiqiy qurilmalar uchun ayru, mantiqiy ko'paytiruv, mantiqiy qo'shuv, istisnoli yoki inversiya, o'ngga siljitish, chapga siljitish, musbat orttirma olish, manfiy orttirma olish arifmetik amallarni bajarish bu majburiy hisoblanadi. Majburiy amallar apparat vositalari yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni talab etilgan ishni bajarish uchun ma'lumotlar ma'lum mikroskemalardan o'tadi. Majburiy amallar sodda amallar deb ham ataladi. Arifmetik mantiqiy qurilmalar arifmetik ko'paytiruv va bo'luv kabi nisbatan murakkab amallarni bajarmaydi. Shuning uchun bu amallar sodda amallarning dasturiy kombinatsiyasi yordamida bajariladi. Bu usul amallarni bajarishning mikrodasturiy usuli deb ataladi. Arifmetik mantiqiy qurilmalar elektron hisoblash mashina yoki o'sha kompyuterimizning asosiy tugunlaridan biri hisoblanadi. Arifmetik mantiqiy qurilmalar 2, 4, 8, 16 razryadli amallarni bajaruvchi alohida integral mikroskemalar yoki katta integral skemalar tarkibida ishlab chiqariladi. Sanoatda ishlab chiqarilayotgan arifmetik mantiqiy qurilmalar ikkita o'zgaruvchi ustidan 16 ta mantiqiy
hamda ularga mos keluvchi 16 ta arifmetik amallarni bajaruvchi to'liq majmuadan tashkil topgan bo'lib, ular keyingi slayddagi jadvalda keltirilgan bo'lib, shularning ichida eng ko'p ishlatiladigani arifmetik qo'shuv hamda arifmetik ko'paytiruv amali hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, mantiqiy amallar asosida arifmetik amallarni bajaruvchi eng sodda arifmetik mantiqiy tuzilma quyidagicha ifodalanadi. Bu yerda ko'rib turganingizdek FAI bu o'sha X, Y, S, kattaliklarni funksiyasi hisoblanadi. FMI esa ko'rib turganingizdek faqat I razryadlar ustidan bajariladigan arifmetik va mantiqiy funksiyalarni anglatadi. Bu arifmetik funksiya, bu mantiqiy funksiya. SI esa oldingi razryaddan arifmetik o'tkazish hisoblanadi, chunki arifmetik amallar o'nlik sanoq tizimida bajarilganligi uchun unda agar razryadlar soni to'lib ketsa, oldingi razryadga o'tishga ruxsat beriladi. Quyidagi slaydda ko'rib turganingizdek K155 IP3 markali arifmetik mantiqiy qurilma keltirilgan bo'lib, u 4 razryadli A0, A1, A2, A3 hamda 4 razryadli B0, B1, B2, B3 sonlarning ustidan turli hali yuqorida aytib o'tganimizdek 16 ta arifmetik, 16 ta mantiqiy amal bajarishga mo'ljallangan. Ko'rib turganingizdek 24-oyoqcha musbat kuchlanish manbaiga, 12-oyoqcha esa manfiy kuchlanish manbai, ya'ni yerga ulanishga mo'ljallangan bo'lib, natijalar S0, S1, S2 va S3 razryadga bu qaysi komandalar bajarilishini shakllantiradi. Natijalar F0, F1, F2, F3 ga yoziladi va manba SP kirishimizni agar 0 bo'lsa, masalan, uni kirishga berilayotgan amallar ustidan arifmetik amallar, 1 bo'lsa, kirishga berilayotganlar ustidan mantiqiy amallar bajarish kerakligini anglatadi. Mana quyidagi slaydda ko'rib turganingizdek 16 ta arifmetik va 16 ta arifmetik amallar kombinatsiyasi keltirilgan bo'lib, S0, S3lar aynan shu 16 ta kombinatsiyani beruvchi qurilma hisoblanadi. Deylik, 4 tala kirishga 0 berilgan bo'lsa, agar u mantiqiy amal bajarayotgan bo'lsa, berilgan son ustidan inversiya amalini bajaradi. Agar arifmetik amal bajarilayotgan bo'lsa, u ham o'tkazishli va o'tkazishsiz turlarga bo'lingan bo'lib, birinchisida kirilgan sonni o'zini qayd etadi, ikkinchisida esa unga faqat 1 ni qo'shadi. Ko'rib turganingizdek, mana quyida biz hattoki 32 ta emas, 16, 16, 16, 48 ta amalni bajarsa bo'lar ekan. Shu bilan bugungi ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun